دوستان آره و گارد ایرپورتی گیت کردم انشالله چیکین قلوت اوگن نگیم انترون ستاپ کرب واسه سمرو تیک چخمز qizil vaziyat bo'ldi. Aeroportga kech qolib keldim. Flightim kesilib kecha sabab bo'ldi. Bu yetib keldim. Trafik yomon bo'lyapti. Вообще пробка bütün ko'chada. Mana hozir samolyot kechib ketdi. Uchirdamiz, hozir samolyot yurib-turibdi. Spirit Airline, New York, Dallas. Demek dostlar, Dallas'ta koşukunca. Merhaba dostlar, sen bana kendim çıkıyor olayım. İnşallah. Yok, Spirit falan, gürden. Gürden, olan aşkısı. Şunlar bu. Bakın oynayan aldıdır. Daha mı uzaklardım oynayan aldı geçişte. Ben dostlar size board'damız. En kızılı talep. Oynayan aldı Jorgen'la. Koşmam. Spirit Airlines. Yeah.
gentlemen, in preparation for landing, once again, please double check your seatbelt securely fastened, tray table with upright and lock position. All personal items completely underneath the seat in front of you. If you're sitting by the window, please ensure your window shade is open. Flight attendant will be coming to the cabin one final time to collect any items you wish to toss. We'll be landing shortly. Thank you. Dallas, Texas, where the local time is 3:15 p.m. Please remain seated with your seatbelt fastened and carry on items stolen until the aircraft has come to a complete stop by the gate and the captain has turned off the seatbelt. For those guests requiring special assistance such as a wheelchair, please remain seated until the end of the boarding process. This will allow us to better assist you. We invite you to visit Spirit.com for all your future travel needs. Video the boshes, young world labor boshes. Thanks again for choosing Spirit Airlines. It has been a pleasure having you on board today. We hope to see you again soon. Thank you. Do'stlar, aeroportdan chiqib, men sirozdan qildim, mehmonxona rezervation qildim. Book qilganman. Mehmonxona rezerv qilishga qilib oldim-u, lekin aeroportdan chiqishim yo'li boshqa manzilga kelyapman, chunki aeroport oldida bu mehmonxonadan 4 ta ekan. South, West, North, East deganda. Hozir men Super 8 degan mehmonxona otelda rezervation qilganman. Rezerv qilganman. Lekin men sauzga kelib qo'yibman. Lekin men rezerv qilgan mehmonxona Norse ekan. Va hech qarama ham ko'rmaydi, teskari. Endi taksi kutyapman, ko'ramiz endi. Lekin adventure boshlanishi zo'r bo'lsam yomon emas. Noto'g'ri mehmonxonaga kelib qo'yish, aeroportga ozgina kech qolish. Bu yaxshi, Texasga kelib oldim, Nyu-Yorkdan. Allohga shukr, hamma yaxshi. Tanjon, sog' Allohga shukr. Faqat noto'g'ri mehmonxonaga kelib qo'yibmanda, noto'g'ri manzilga. Lekin Google Maps'da shuni ko'rsatgandi. Hammanglar. Bu shunisiga ham shukr. Vaqtda turibman hozir. Taksi kelishini.
دوستت اگه مهمونخونه یه جا داشتم 309 داشت بستم شما یکی دوستا 2 gün oldu şu mehmanxanaya joylashgan edim texnik kelib appointmentim var edi birish bo'yicha xolosa ishlarimni tugatdim endi esa mehmanxonadan chiqib ketyapman mehmanxona yomon emas super 8 Windham degan mehmanxona shu bir xonali deluks bitta room olgandim budjeti taxlari bilan birga $70 tushdimda bir kunga 2 gün durdum. Ya ben de $140 dolanım. Ulas, mehmanxona olmaz. Televizörü var bana. Çoğları, dostu, sostu. Şu kravatı. Koşunum ki Wi-Fi var. Ama Wi-Fi şarttan bugün yok. Koşunum ki. Eskilip. Şarait yaxşı. Yamanmaz. Men otelda eng yaligi arzonlari bo'lgan uchun o'zingizlar bilasizlar studentlarga ne stoit qimmat otellar kirish bu yerda shu hojatxona boshqa dush mana do'stlar qo'shilar mumkin sochiqlari fen hamma narsasi bor Onas ketdi. Ishqilib, sharoit zo'r. Ha, kirganda aytgancha, mehmonlar har bittasi shunaqa shampun, sovun bir narsa olib qo'yishadi, narazvi. Xo'p, kirish. Dazmol mana. Beshitkana. Makeup. Ishqilib, bu narsa zo'r. Şarait. Şunu da aynen açısıyla köçe. Ben taşkara. Şunu okunu. Kurun tuttu. Bu yada yine mehmanlar var. Koçlar mümkün. Comfort Suits. Bu yada Westin. Nerede Şirayt'ın da gene var. Şıkılıp. Aeroportta oldu da mı? Aeroport yakın joy. Aeroportta gitti de bir 3 kilometre. Şıkılıp şuna 4 kilometre yakın masrafı zorluydu. Yaxshi, ko'cha tomonga qarab turibdi oynalar. Sharoit zo'r. Mana do'stlar, room tour deydimi, ishqilib. Sarguzashtlarni to'g'risi mana qisqacha videolar qilib joylashtirib boraman kanalimga inshaalloh. Demak do'stlar, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Albatta do'stlaringizga ham ulashing bu videolarni va sizlar bilan keyingi videolarni ko'rishguncha do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.